Yo, hammaga salom bola, sizlar bilan Fujin. Так, bola, bugun o'sha GG Drop saytida 14 000 balansimizni 20 000 gacha ko'tarishga harakat qilamiz. Так, bola, endi yangi kanal va bu kanalda faqat Counter'ga oid videolar va boshqa xabarlar bo'ladi. Albatta obuna bo'lib qo'yishingizni so'rab qolardim va like bosib videomizni ko'tarib olsanglar degan umiddaman. Так, balansimizni to'ldirish uchun kiramiz va bu yerga Fujin promokodini yozsanglar, sizlarga 11% bonus va baravar aylantirish imkoniyatiga ega bo'lasizlar. Так, 1000 rubl tashlasanglar, sizlarga 110 rubl yana bonus sifatida qo'shiladi. Так, bo'lmasam boshlaymiz unda. 14 000 rubl pulimiz bor ekan. Bittalikdan Ded Moroz bosib ko'ramiz. Так, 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 так. Скромная гроза. 19. Нормальный. 5talikdan. Bam. Ko'proq bugun kontrakt o'ynaymiz. Kontraktda yaxshiroq tushadi. Negadir sayt qotyapti. Saytdan yoki sayt. Boshqa nimadan bo'lishi mumkin? Так, bittalik mandarin chase. Mandarin chase вообще bizga omadli. Zo'r narsalar beradi. Revolver безумная воскресенье. Brizon нормально. 5talikdan bosib yuboramiz. Так. Aha. Asimov 925 yaxshi. Kontraktga o'ynayveramiz. Iloji boricha bugun ko'proq kontrakt bossak, yaxshigina ko'tarib olsak bo'ladi. O, mana buni yaxshi desa bo'ladi, zo'r. Так, teginlarni ochib yuboramiz. Sizlarga tanga tushgan payti shunaqa tegin chase ochib olsanglar bo'ladi. Bu sizlarga zo'r imkoniyat. Va tegin chasedan ham yaxshigina narsa tushib qolishi mumkin. Misol uchun bu 50, 33 ekan. Tegin chasedan 33 rubllik narsa tushib keldi. Так, buni osti. Mana buni qaranglar, tegin chaseda pichoq ham bor. Вообще zo'r, a? 10 rubllik. Aha, поношение. 8 ekan, 10 ham emas ekan. Так, mandarin chase'ni ochib bo'ldik. Rush A, Rush B. Yana nima chase va chase? Так, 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 так. Bizga kerak chase'dan farm. Aha, Rush B, nostalgiya. Booster. Blogerlaringcha bor, turli xil o'zinglar kirib ko'rsanglar bo'ladi. Omadinglarni ham ko'rishinglar mumkin. Bemalol. Fujin promokodini yozsanglar, sizlarga 11% bonus va baravar aylantirish imkoniyatiga ega bo'lasizlar. Voy, vo, mana buni qaranglar. Yomon yo'q, hammasi mifik. Mifik. Mifik, PUBG Mobile'dagi mifik. Shunaqa. Так. P250. 1000. Вообще zo'r. 5talik bosib yuboramiz. Opana 1200, 1500, 726, mana bu 400, 400. 4300 нормальный. Yana bitta 5talikdan a ketadi-yu. Tiny chase'imiz ham bizga yaxshigina daromad olib keladi ekan. Yaxshigina narsalar tushar ekan. Так, bu safar bo'lmadi. To'g'ri, har safar ham tushurmaydi. Tiny chase'imiz, voy, yana ko'rdinglar, ikkita yana tekin chase berib yubordi. Tanga jeton tushgan payti sizlarga tekin chase beradi. Tiny agenti USP Deagle Kalash. Kalash bosib yuboramiz. Bitta, keyin 5talikdan yana bitta bosib yuboramiz. Изумрудный завитка. Necha pul? 625. Просто лучше. Zo'r. Gap bo'lishi mumkin emas. 422, нормальный. 500, 390 bularni качество si kamroq, bittasida yaxshi, bittasida yomon. Shuning uchun kam berdi. Bittasini puli kamroq, bittasini ko'proq. Так, yana bitta. Beshinchi essadan ochib yuboramiz. Aha, beshinchi essa pichoq ham bor ko'rgan bo'lsanglar. Uy, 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 uy. Voy, yonidan o'tib ketdi-yu, ha. Ikkita narsani 500 beshinchi esdan 587 bu nima degani bolalar? Вообще zo'r. Sizlarga hozir kontraktdan ko'proq tushirishga harakat qilamiz. O'zi shundoq ham skinlarni sotib yuborsam, hozir kamida 16 ming, 17 ming bo'ladi. Lekin 140, mana ko'rdinglar. Tekin kelsam 140. Shu skinlarni o'zim sotib yuborsam ham 15 ming, 16 ming bo'ladi. Lekin biz kontrakt o'ynaymiz. Kontrakt bizga yaxshiroq daromad olib kelishi mumkin. Так. 18 talik, 18 talik, 33, 33. Mana shu arzonlarini o'ynayveramiz boshida. 46, 86. Так, 117. Ha, bo'pti уже. Так, 438, 1700 talik. Давай bitta 1700 talik, ha. Necha? 935. Zo'r. Zo'r, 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 zo'r. Так, nima, kontrakt ursak bo'ladimi? Так, yoki sotaveramizmi? Sotaversak ham нормальный bo'ladi. Lekin bu sizlarga qiziq emas. Sizlarga qiziq bo'lishi uchun hammasini o'ynaveramiz. 140, 248. Opana, opana, kalashich. Bitta kalash qoldi. Mana bundan 2-3 ta, shuning uchun bittasini tikib yuboramiz. O, bo'ldi, qaranglar. 10 mingtalik, da 10 mingtaliga harakat qilamiz. Bitta 10 mingtalik berib yuborsa, chet, voy voy voy. Uy, demoqchi edim, lekin mingtalik berdi. Qizil bo'lganga men 10 mingtalik ekan degandim. Ничего, нормально. Так. Bundan, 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 bundan. Harakat qilamiz yaxshiroq narsa tushirishga. Фантомный плавный переход. 587, 482. Ming, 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 ming. Так, bo'ldi. Давай 16 minglik yaxshirog'idan narsa harakat qilamiz. 1100 tushivardi. Ничего. Нормальный. Так, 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 так. Buni hammasini sotsak ham, manimcha, o'zimiz ham pulimiz chiqib ketsa kerak. Да, почти o'zimiz ham pulimiz chiqib keldi. Videomizni shu joyda o'z nihoyasiga yetkazamiz. Sizlarga yoqgan bo'lsa, like bosib, kanalimizga obuna bo'lib qo'yishni unutmanglar, bolalar. O'z omadinglarni sinab ko'rishinglar mumkin. Fujin promokodini tersanglar, sizlarga 11% bonus va baraban aylantirish imkoniyatiga ega bo'lasizlar. Hammaga xayr, sog', salomat bo'ling.